Assalomu alaykum aziz obunachilar. Uzoq tanaffusdan so'ng sizlar bilan diydor ko'rishib turganimdan nihoyatda mamnunman. Keling, bugungi videoda bola pozitsiyasining ko'rinishlaridan biri bo'lgan xafa bo'lish yoki arazlashni ko'rib chiqamiz. Ma'ruzani boshlashdan oldin umuman bola pozitsiyasi nima degani, qachon va qanday holatlarda ishlatiladi va bola pozitsiyasida o'tiribsiz degan odam bu bilan nima demoqchi? Keling, mana shundan boshlaymiz. Bola pozitsiyasi bu katta odamning, ya'ni balog'at yoshiga yetgan odamning o'zida bolaning xarakterlarini namoyish qilishidir yoki bir situatsiyalarga boladaka yondashuvidir. Keling, bolaga xos bo'lgan narsalarni qarab chiqamiz. Masalan, xafa bo'lish yoki arazlash. Bolaga xo'rozxon olib bermasangiz yoki uni uyga vazifalarini qilishda yordam bermasangiz, u sizdan xafa bo'ladi. Hatto o'zingizga ham aytadi: "Men sizdan xafa bo'ldim, endi siz bilan gaplashmayman yoki endi siz bilan o'ynamayman" deydi. Katta odam ham agar xafa bo'ladigan bo'lsa, buni keyinroq ko'rib chiqamiz. Bu odam demak, ya'ni balog'at yoshiga yetgan odam bola pozitsiyasida o'tirganligini anglatadi. Bolaning xarakterlarining ko'rinishlaridan yana bittasi, masalan, shikoyat qilish. Da, masalan, sizni yoningizga keladi, "Akam meni urdi" deydi. Bu bilan go'yoki siz ham uni urishib qo'ying degan maqsad. Ya'ni siz ham o'chimni olib bering degan maqsad. Yoki bo'lmasa, isbotlashga urinish. Bola sizga jon jahdi bilan o'zidan birinchi boshlandi deb isbotlab berishga harakat qiladi. Yoki bo'lmasa, adolat talab qilish. Bu ham bola pozitsiyasining ko'rinishlari. Oyim akamni ko'proq yaxshi ko'radi yoki oyim ukamni ko'proq yaxshi ko'radi. Bu dunyo adolatsiz. Bu yerga yetganda bitta narsani anglashimiz kerakki, bola o'zini oldida turgan vazifani boshqacha yecha olmasdi. Bolaning xafa bo'lishi yoki arazlab kelishi asosli. Aytaylik, u maktab o'qituvchisidan xafa bo'ldi. Maktab o'qituvchisining yuziga shartta tarsak tortib yubora olmaydi-ku. Albatta, u xafa bo'lib, sizga shikoyat qilib, mana shu situatsiyani yechadi. Boshqachasiga u situatsiyani yecha olmaydi. Ana endi katta odamni xafa bo'lib arazlab o'tirishchi. Oylab, ba'zan yillab gaplashmay yurishchi. Aytaylik, qo'shningiz bilan aytishib qoldingiz. Va siz agar arazlab, xafa bo'lib o'tiradigan bo'lsangiz, demak, tushunarli bola pozitsiyasida ekansiz. Katta odam nima qilgan bo'lardi? Katta odam, mas'uliyatli odam, o'ziga savol beradi. Nima uchun bu hodisa men bilan ro'y berdi? Nima uchun bunday hodisalar ro'y beryapti? Bu menga nimani ko'rsatyapti? Nimani o'rgatyapti? Bu narsa, bu situatsiya nimaga ishora? Va qanday qilib kelajakda bunday situatsiyalarni oldini olishim mumkin? Ya'ni bunday holat sizga o'zingizga tashqaridan nazar solishingizga imkoniyat beradi. Va agar tashqaridan o'zingizga nazar solish, kuzatuvchanlikni o'zingizda tarbiyalasangiz, o'zingizning ancha xarakterlaringizni bilib olasiz. Masalan, har doim ham shunday voqeaga aynan shunday reaksiya bildirasizmi? Faqat qo'shningiz emas, boshqa odamlar bo'lganda ham shunday yo'l tutgan bo'larmidingiz? Ya'ni bu tinimsiz takrorlanyaptimi? Bu takrorlanadigan patternmi? Hamma narsada o'zingizni shunday tutyapsizmi? Tashqaridan o'zingizga qarash aynan mana shu narsani ko'rsatib beradi. Ya'ni o'zingizning xarakteringizning qaysi jihatlariga e'tibor berishingiz kerak. Agar bizning qahramonimiz: "Yo'q, men xafa bo'lishga asosim bor. U o'zi rostdan ham meni dilimni og'ritdi" deydigan bo'lsa, yuqorida misol qilib ko'rsatgan har bitta misolimizni tasdiqlab beradi. Ya'ni bola pozitsiyasining o'sha ko'rinishlarini ko'rib chiqdik. Xafa bo'lish, isbotlab qo'yishga harakat qilish yoki bo'lmasam adolat talab qilish, bu hammasi bola pozitsiyalarining ko'rinishlaridan deb aytdik. Mana bu qahramonimiz demak, hamma ko'rinishlarni o'zlarida namoyon qilyaptilar. Katta odam demak, o'ziga yuqoridagi savollarni beradi. Ya'ni nima uchun bu narsa men bilan sodir bo'ldi? Nima qildimki sodir bo'ldi? Katta odam biladiki, yaxshi so'zga yoki yaxshi harakatga yomon javob kelmaydi. Biz nimadir dedikki, bizga shunaqa gap bo'ldi javob. Biz nimadir harakat qildikki, bizga ham nisbatan nojo'ya harakat bo'ldi. Demak, katta odam tushunib yetadiki, ha, demak, bu yerda mening ham hissam bor. Mendan ham o'tibdi. Va aynan mana shu nuqta keyingi darajaga sizni olib chiqadigan nuqta hisoblanadi. Faqat mana shu nuqtaga, ya'ni anglashga kelsakgina keyingi 100 metr ko'rinadi. Ungacha masalaning yechimi ko'rinmaydi va biz mana shu, demak, botqoqda qolib o'tiraveramiz. Demak, katta odam nima qiladi? Qo'shnisi bilan xafagarchilik bo'ldi, o'ziga aytadi: "Okey, shu narsa sodir bo'ldi. Endi buni qanday yechsak bo'ladi?" Va bu masalani yechishga kirishadi. Qanday qilib? Bir kosa oshmi,
ikkitagina issiq nonni olib qo'shnini oldiga borsangiz, qo'shni o'sha kuni o'zi asabim buzilib turibdi, yomon kayfiyatda turdim, shu asabiylashib qattiq gapirib yuboraman yoki nojo'ya bir gap aytib yuboraman, keling qo'shniligimiz buzilmasin, munosabatlarimiz buzilmasin, musulmonni urishgani 3 kundan oshmasligi kerak degan hadis bor, mendan biroz o'tibdi desangiz, olam guliston. Azizlar, men arazlash va xafa bo'lishni qo'shni misolida ko'rsatib berdim, lekin bu bir universal formula sifatida har qanday situatsiyaga qo'yilib ishlatilishi mumkin. O'ylaymanki, sizga bu video ma'qul keldi. Agar shunday bo'lgan bo'lsa, albatta uni like-laringiz va kommentariyalaringiz bilan dastaklashingizni so'rab qolaman. Keyingi efirlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.